Allohning go'zal ismlari va ismi a'zam kitobidan. Oyatal Kursiy oyatining fazilati. Ubay ibn Kab roziyallohu anhudan qilingan rivoyatda shunday deyiladi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mendan so'radilar: "Ey Abul Munzir, seningcha Olloh kalomidan qaysi oyat ulug'roq?" Men: "Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum", dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'kragimga urib: "Allohga qasamki, ey Abu Munzir, senga ilm muborak bo'lsin", dedilar. Abu Umoma roziyallohu anhu rivoyatlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Kimki har farz namozidan so'ng Oyatal Kursiyni o'qisa, jannatga kirishdan faqat o'lim to'sib turadi, xolos." Bir hadisi shariflarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Kunlarning muboragi juma kunidir. Kalomning muboragi Qur'oni Karimdir. Qur'oni Karimning muboragi Baqara surasidir. Baqara surasining muboragi Oyat al Kursiydir. Kimki farz namozidan so'ng Oyatal Kursiyni o'qisa, Olloh unga bir farishta yuboradi. U farishta o'sha inson ertasi kuni shu soatga qadar qilgan xayrli ishlarini yozadi, yomonlarini yozmaydi." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Bir mo'min Oyatal Kursiyni o'qisa, Alloh taolo vafot etgan mo'minlarning qabrlarini nurlantiradi va keng qiladi. O'qigan insonga ham juda ko'p ajrlar beradi. Har harfi uchun bir farishta yaratadi. U farishtalar o'qigan inson uchun qiyomatga qadar Ollohdan mag'firat tilaydi." Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyatlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Har bir narsaning yuqori cho'qqisi bo'ladi. Qur'oni Karimning cho'qqisi Baqara surasidir. Unda bir oyat borki, oyatlarning sayyididir. Bu oyat Oyatal Kursiydir. Oyatal Kursiy Baqara surasining 255-oyatidir. Ushbu oyatning fazilati juda ko'p." Oyatal Kursiyning o'zbek tilidagi matni. Olloh, undan o'zga iloh yo'qdir. U hamisha tirik va abadiy turuvchidir. Uni na mudroq tutar va na uyqu. Osmonlar va yerdagi narsalar unikidir. Uning huzurida hech kim hech kimni uni ruxsatisiz shafoat qilmas. U ular odamlardan oldingi bo'lgan va keyingi bo'ladigan narsani bilur. Odamlar uning ilmidan faqat u istaganicha o'zlashtirurlar. Uning kursisi osmonlar va yerdan ham kenglik qilur. Ularni yeru osmonlarni saqlash, muhofaza qilish unga og'irlik qilmaydi. U ikkisining hifzi, tutib turish uning toliqtirmas. U oliy va buyukdir.